Psixolog psixolog emas, boshidan o'tgan psixolog. Bugun sizlar bilan erdan qanday qilib oson va yengil pul olishni o'rganamiz. Eng avvalo, erim menga pul berarmikan yoki bermasmikan degan fikrni xayolingizdan chiqarib tashlang. Uni o'rniga erim mendan boshqa kimga ham pul berardi degan fikrni joylang. Assalomu alaykum. Dadasi yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Sog'liklaringiz yaxshimi? İşte charchab qolmadingizmi? Hammasi yaxshimi? Qorningiz ochmi? Ovqatlanasizmi? Pul kerakmi? Muncha g'ussaga botding. Men bu ismingizdagilaringiz kim? Natashaxon usta, Madinaxon balonchi. Zebojon motorist. Shunaqalayam bor ekanda? Ha bo'pti. Nech pul kerak o'zi? 2 million. Har kimki vafo qilsa, vafo topqusidir. Har kimki jafo qilsa, jafo topqusidir. Endi o'xshamay qolishi ham mumkin. Hamma vaziyatga tayyor turinglar. Oy, dadasi ovqat shirin chiqibdimi, yoqdimi? Yoqdi, zo'r. Ma. Voy, mangami? Voy, rahmat dadasi. Xullas, kayfiyatga qarab o'rdola. Men sigirimga qaray qolay. Kechagina qishloqdagi qizlarning bari